Atigi 2,5 ming dollarga biznesinglar uchun arzon narx tayyor do'kon topib qo'yganmiz, akalar. Bundan sizlar oziq-ovqat, market deysizlarmi, fast food deysizlarmi, sartaroshxona deysizlarmi, xullas, aholi gavjum joyda joylashgan har xil bizneslar qilib, o'zinglar maqsadingizda foydalansanglar bo'ladi. Bu konteynerimiz metallkonstruksiya, qishda sovuq, yozda issiq o'tkazmaydigan, oynalari ham полный qilingan, tashqaridan chiroyli вид berib turadi. Ichkariga tovaringlarni terib qo'yib, do'kon qilib yurgizsanglar bo'ladi. Bu yerda удобство larga kelsak, 220 tok tortilgan, kamera bor, Wi-Fi установка qilingan. Sizlar o'zinglar maqsadinglarga qarab suv yoki 380 volt tortib kelsanglar bo'ladi. Do'kon размер i 3 ga 4, 12 kvadrat bo'ladi. Narxiga kelsak, 2,5 ming sotib olish narxinglar shundoq olib ketib, xohlagan joylarga qo'yib ishlatsanglar bo'ladi. Agar yo'q, shu joy o'zida yurgizaman deydigan bo'lsanglar, aholi gavjum joyda joylashgan, algoritmda shundoq Zarhal to'yxonani orqasida joylashgan. Joyi to'lov bor ekan, 3 million so'mdan to'lab yurgizsanglar bo'ladi.